Toshkent shahrining Shayxontohur tumani Ilg'or mahallasi Bog' ko'chasida yashovchi aholi vakillari Daryo internet nashriga murojaat qilib, mahalladagi muammo xususida shikoyat qildi. Mazkur mahalladagi 2-tor ko'chada yashovchi aholi vakillarining ma'lumot berishicha, 2016-yilda asosiy Bog' ko'chaning Nurafshon ko'chaga chiquvchi qismi yopib qo'yilganligi sababli 20-30 ga yaqin tor ko'chada yashovchi aholi vakillari avtomobillarida 2-tor ko'chadan Nurafshon ko'chasiga chiqishga majbur bo'lmoqda. Bu esa aynan 2-tor ko'chada yashovchi aholi vakillariga noqulaylik tug'dirish barobarida aynan o'sha xonadonlardagi bolalarning hayotiga xavf solmoqda. Mana bu Nurafshon ko'chasi katta ko'cha ochilishi bilan bizani ko'chaga butun mahallaga kiradigan ko'chalar narigi ko'chadan bekitishdi. Hamma bor yo mashinalar mana shu bizlarning ko'chadan yuradigan bo'ldi. De bir-birini qo'yib olmaydi, turishadi, zator bo'lib ketadi. Bu ham mayli, 1000 ga qo'yib, 100 ga qo'yib o'tib ketganlar ko'p. Yosh bolalarimiz mana shu yerda o'ynaydi, samokatda yuradi. Juda xavfli bo'lib qoldi de. Shu bir iltimosimiz bor, qanday bo'lsa ham shu ko'chaning harakatini kamaytirsa de, o'sha oldingi ko'chalar hammasi ochiq edi. 1 2 3 4 ko'cha ochiq edi. Hammasini bekitib qo'yishdi mana shu yerdan pastga qaradigan ko'chalar. Bekitib qo'yishdi de, faqat bizani ko'chadan yurishadi. Ne deganda, narigi ko'cha ham pik paytlarda u chorohadan yurib bo'lmaydi de. Butun shopirlar xolasa xolamasa mashinalar mana shu yerdan yurishga majbur. De, endi u ko'chani razvyazkasini to'g'rilash uchun ana narigi chorohani ko'pir qurish kerak. Mayli unga mablag' kerak. Yo'q. Bu ko'chani yengillashtirish uchun yengil usuli o'sha oldingi ko'chalarni ochib qo'ysin. Iltimos bizani mana shu bizani ko'chadagi mahalladagi mana shu mahalladagi odamlarning iltimosi shu. Narigi ko'chalarni ochsin deb bizani ko'chani harakatini yengillashtirib qo'ysin. Iltimos shu. Oxirgi paytlarda bu asosiy bog' ko'cha yop qo'yish yop tashalgan. Ulardagi o'sha tarafdagi aholi ko'cha tarafda ham tinchlik mahallasidan masjiddan Nurafshon ko'chaga chiqadigan bo'lib bizani tinchligimiz bizdi bular. Ayniqsa bolalarimiz ham o'yna olmaydi. U asosiy bog' ko'cha rosa qotdi. Shuni ko'chani ochib berishingizni iltimos qilamiz. Asosiy maqsadimiz shunda bizani bitta bolalar ham bemalol o'yna oladi, bemalol xavotir olmaymiz biz ham bemalol bo'lamiz. Yo'llar ham tor, ham u yoqda asosiy yo'l yopilgan bog' ko'chada o'sha ochilsa bu yerda mashina kam yuradi. Mashina kam yuradi. Keyin yana bitta narsa, mana Xoyda ko'chasiga yo'l ochishdi, Beruniydan-da chiroyli qilib. Shunga o'xshab o'sha odam ham Nurafshon ko'chasidan ham o'sha bog' ko'chaga yo'l ochilsa bitta ham mashina kam bo'ladi. Bir xil paytda mana shu tumanda Nurafshon ko'cha to'lib ketadi mashinaga. Neki Beruniy ko'cha ham to'lib ketadi. To'lib ketganini hisobda mashina kichkina ko'chadan yuradi hamma. Juda ham bir payt shunaqa ham shovqin bo'lib ketadi. Ayniqsa ertalab 8 dan to 9 yarimgacha. Uni kechqurun 6 dan boshlanadi 8 9 gacha. Ular juda ham bezovta qilib tashlashdi. Juda ham, juda ham. Bolalarimiz bemalol o'yna olmaydi. Bitta to'pni olib chiqsa ham to'satdan mashina kelib qoladi. Xullas sharoitimiz yo'qda, bizda o'yingohlar ham yo'qda, endi qicham ko'cha o'zi qicham bo'lgani uchun. O'shaning uchun shu yaxshi bizga sharoit yaratib berishingizni xohlaymiz. Bu bo'yicha hokimlik mas'ullariga yoki tegishli mutasaddi tashkilotlarga murojaat bo'lganmi aholi tomonidan? Bo'lgan, murojaat bo'lgan, ular har qilib berishmagan, har qilib berishmagan. Nima deb javob berishgan? Endi xullas mablag' yetmaydi deyishgan, svetofor surish kerak deyishgan. Endi xullas qalan hammasi mablag'ga ketib taqalyapti. Endi agar xabsala qilinsa mablag' ham topishadi. Biz hozir chiqamiz bog'i Zapravkani yonida 1-chi tor ko'cha hisoblanadi. Zapravka bilan Qadirdon shoxonasini oldi. Qadirdon shoxonasini oldida ham shunaqa mashina ko'p bo'ladi. Mana hozir tag'anam peshin. Kechqurun bir kelib ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqangi tirband. Hozir asosiy bog' ko'chaga qayildi. Tinchi ko'chasidan shu yoqqacha kelganda yo'l. Mana bu yoqda bitta ham mashina yo'q. Mana to'g'rida mashinalar ko'rinyapti, reshotkalar ko'rinyapti. 10 so'm ulanadigan joy. Nurafshon ko'chasiga. Bitta hech qiyinchilik joyini o'zi yo'q. Bitta yo'llar qarang kattaligini mana. Yo'llar juda ham yaxshi, katta o'sha oldinlari juda ham katta
ahmet berilgan yo'llagadi. Nurafshon ko'chasi ochilganda yoniga juda ham kichkina qilib yo'l qurishdi. Shu yo'lni ham bilmayman, men bu aholining joniga tegdimi, betonlar qo'yib qo'yishgan. Hozir beton oldigacha boramiz mana. İlloz mana mashhetdan ochilsa, buncha qiyinli joyi yo'q. Mana gaz turbasi qolsa ham yengil mashina bo'lsa bo'ldi. Svetofor surish kerak. Yengil mashina bo'lsa, ya'ni Xovoydoyda aytdimmi, Beruni ko'chasidan Xovoydoyga kiragan mahallaga shunaqangi zo'r kirish yo'li qilishdi. Shunaqa qilsa ham juda ham zo'r bu. Ham anaqa Nurobshonda ham mashina kamayadi. Ham Beruni ko'chada ham mashina kamayadi. Mana andiqo to'siq bor mana. Bu yoqqa borishimiz ham qiyin. Ko'rinmayapti, beton to'siq o'tiribdi ana. Ana Spark oldida. Bu yoqqa aholini joniga tekkanda ular beton qo'yib qo'ygan. Endi men bu qatorda uchastkada yashovchilarga bog' ko'chadan kelib katta ko'chaga chiqaman deganda joniga tekkanda beton qo'yib qo'yishdi bular. Navaralarimiz, bolalarimiz mana mana shu yuradi, mashina to'ri. Haqiqatan mana hozir o'zingiz ko'rdingiz, 3-4 marta uje mashina o'tyapti. Iloj bo'lsa o'sha hali aytayotganlarni yo'ldoshiga o'sha yerda ochib berishsa kamroq bo'ladi deyapsizda mashinani. Mana bu yerdan bolalar tushadi, mana bu yerda o'quv markazi bor. Bu boshlanish mana hozir o'zingizlar ham ko'rdingizmi, o'sha yerda o'zi 3 ta mashina o'tyapti. Hali kechqurun aytganlardek mashina o'tadi, svetofor tiqiladi, majoradan kirib kelishadi. Bu yerda bolalar o'ynaydi, mana mahallaning bolalari, bizani bolalar tushadi. Iloj bo'lsa domdan ham kesib chiqishadi. Imkon bo'lsa. İkinci tor ko'chada yashovchi aholi vakillari aynan mana shu tor ko'cha mahallaning mavjud 20-30 talab tor ko'chasida yashovchi aholi vakillarining avtomobilida asosiy ko'chaga chiqishi uchun yo'lak vazifasini o'tab berayotganligini ta'kidlamoqda. Ikki tomonlama mashinalarni qo'yib qo'yishadi. Bitta yo'l bilan zo'rg'itdan kirib chiqiladi mashina. Ushini ham bitta anaqa qilib berishsin, sharoit yaratib bersin. Bizani o'zi mana shu xonadonda turadigan yo anaqa mashinali odamlar ham zo'rg'itdan yuradi, deyshatdi. O'shaning uchun bizga ozgina sharoit yaratib berishsa bo'lardi. Har holda biz o'zimiz yonimizdan to'siqlar qilib qo'ydikki, bolalar anaqa qilmasin deb, bezovta qilmasin bolalarni deb mashinalar. Shu asosiy anaqa o'zi talabimiz shu-da. Odamlarga noqulaylik tug'dirayotgani shovqin suronimi yoki bo'lmasa bolalardan xavotir olishmi asosan? Bolalardan asosan xavotir olish. Birdan chiqib qoladi. Bizda unaqa katta anaqa o'zi yo'q, maydoncha o'zi yo'q. Birdan chiqib qolganda mashinaga to'g'ri kelib qolyapti-da. Shu. Bo'lsam necha yildan beri yashayapmiz, xotirjam yashayotgandik. Endi odam ko'paygan sari, mashinalar ko'paygan sari bizga ham noqulaylik bo'lib qolyapti-da. Mana bahorda yoz bo'ldi, mana shu ko'chamiz tor. Birinchi etajlarda ham kasallar bor, davlinasi borlar bor, chaqalog'i borlar bor, yo'l tor. Mashdan ertalab kechasi shunaqa mashinalar g'uvlab o'tadi, qo'rqib ketasiz. Navaralar mana uchishayotganda ham qo'rqyapmiz. Mashdda ko'chani mana shu boshida ham mashinalar urilib ketdi. Baribir yosh bolalar bor, qo'rqasiz. Hadi bolalarni ketidan yurib ana qila olmaysiz. Bolalarni o'zi chiqib ketsa ham xavotirda o'tirasiz. Mana shu iltimos sizlardan mana shu muammoni yechib bersanglar. Endi sizningcha mana shu muammoni qanaqa qilib yechish mumkin? Qanaqa yechimi bor o'zi? Aholi tomonidan taklif qilinayotgan yechim nima? Yechimi shu o'zligini mahallasidan, ko'chasidan yurishsin, orqa uchastkadagilar ham. U yoqqa beton qo'yib qo'yishgan, o'sha betonini olib tashlasa o'zida yursin. Bizani aholi o'zimizni tomondan yursin. Juda ham yomon yurishadi, juda ham yomon yurishadi. Ko'chalar ochib qo'ysa hammasiga boshqa odamni qiyinchilik tug'dirmaydi. Aniki beton ham qo'yib qo'yishgan ekan. Nimaiki o'sha bu yerda turadigan odamlar asabga tekkan nariyodan o'tish kelishganda beton ham qo'yib. Shu yo'l ochilsa ko'chagacha bo'lgan joy bor. Hammasini ochib tashlash kerak. Bitta bizaniki emas, shunda qulaylik bo'ladi, hammaga qulaylik bo'ladi. Chilonzor oqtepasi keturishda ham yopilgan. Mana kichkina yo'l qilishgan ikkita mashina zo'r qisqadida yo'l yopiq. Bir-birini mana qul amallab o'tiladi. Noto'g'ri proyekt bo'lgan shu hammasi. Yo'l ochib bo'lish kerak hamma yoqda.